kerak va bu harakat u uchun unchalik tahdidli ham bo'ldi deb aytishdan yiroqdaman. Xolto'rayev to'pni olib qo'ydi va penalti ishladi. Jasur mana bu yerda esa Jasur Yoqubov. Jasur Xolto'rayevni yiqitishdan boshqa chora topa olmadi. To'pni o'rnatishga harakat qilyapti. Bu juda yaxshi va endi Davron Ergashevga ham savollar borligini ko'rishingiz mumkin. Tepdim to'g'ri, lekin ataylab qilmadim degan ma'noda qo'lini ko'tarmoqda Jasur. Oyog'ini olishga ulgurmadi. Ko'tarishga ko'tardi-yu, ammo bu Jasur borib urildi. Jasurbekning oyog'iga Jasur Xolto'rayev borib urilyapti. Islom Kenjaboyevga ruxsat. Zarba yo'lladi va Suhrob Sultonov. Yo'q, turgan va to'p tepilgandan so'ng. Aleksey Nasko hozir bundan tashqari holatda edi. Voy, mana bu yerda esa Javohir Ilyosov to'pni qaytardi-yu, qaytgan to'pga yotqa zarba. Noaniq ketgan zarba yo'llandi va endi navbat Javohir Ilyosovga. Atalgan soniyani, daqiqani, lahzani, lavhani ko'rdik. Zor zarba yo'llangan edi. Suhrob Izzatovmi yana? Yo'q, Doniyor Abdumannopov. Durangdan safardagi o'yin mag'lubiyatsiz seriya, mag'lubiyatsiz o'yin seriya debman. Xo'p, Ifyanidan uzatma bor. Islom Kenjaboyev jarima maydoni ichiga kirdi, to'pni yetkazdi va gol! Qizilqum hisobni ochishga muvaffaq bo'lyapti. Islom Kenjaboyev bu safar ham o'zi urmadi, lekin raqibni majbur qildi-yu shu bola. Qayd etib bir ochko olishlik. Mana voqealar rivoji qanday kechgan? Xo'p, 4 ta himoyachi, 5 ta himoyachi jarima maydoni ichida. Tushunmadim. Aylantirib debdimi yoki Suhrobning yelkasiga tegib aylanib ketdimi to'p? Chunki o'ta o'tkir burchak ostida edi. Ha, yo'q, Qoyil. Qoyil va original tarzda kiritilgan gol. Hattoki o'sha Arsenalda o'ynagan Bergkampning oxirgi himoyachini aldab o'tib urgan gol esingizdami? Yoshlar eslash qiyinroq bo'lsa kerak. O'sha gol tarixiy gol deb e'tirof ko'p marotaba e'tirof etilgan, lekin mana bu to'pning trayektoriyasi qanday qilib degan savol. Bu qaysi takroriy vaziyat? Javohir Ilyosov jarohat olgan ekan. O'rozov uzatgan to'p o'tib keta oldi va yurishni davom ettirish mumkinmi? Darvozabon chiqib kelyapti va goldan qutqarib qolmoqda. Saman boshqatdan chalib berdi. Mana bu yerda Doniyor sal bo'lmasa hisobni ochishi mumkin edi. O'sha tenglashtirishi to'pga ulgurdi. Eng asosiysi va aytib o'tilganidek Samandar Shukrullayev darvozaga kirib ketayotgan to'pni egallab jamoalar kuchayishga harakat qilib ko'rishadi. Bunyodkorning hujumi xavfli vaziyat bo'lishi ehtimoli kattaroq. Zarba yo'llandi va yo'llangan zarba Javohir Ilyosovning qo'liga tegib darvozaning to'siniga tegyapti hujum esa. Ha, ofsaydda qolgan ekan. Lekin zarba muallifi kim edi? Ana zarba muallifi Shohrux Abdurahmonov. Qolishmagan holda hozir ajoyib sayf egasi bo'ldi Islom Kenjaboyev. Otlardan jarima maydon ichida penalti ikkinchi marotaba Bunyodkor darvozasi tomon qaratilmoqda. Bu safar endi Islom Kenjaboyev. Sheral Jo'rayev, qo'y bo'ya uralmading, endi men tepaman dedi. Ha, yo'q. Bu yerda Islomjon Toshpo'latovga to'pni keltirib beryapti. Suhrob Sultonov oldida yana bir vazifa.
Karang, mavsum başıdan bir an. 10 maratabı penalti belgilenen. Şundan 7 tasını bertaraf kılıyor. İslamcan'ın zarbası ve bu sefer gol. 2-0 Kızılkum. Anca şanslı neticeni kayıt etmekte. Bunyadkar darvazası ki ikinci temde penaltiden yürüşmekte ve Cemşit Saidov. Cesurbek Yakubov bu sefer ham. Penaltiga sebepçi bo'lib qolyapti. Suhrob topdi-yu lekin kechikdi bu sefer. Endi nima bo'ldi? VAR ko'rib chiqsa kerak. Oh. Azbek Usmonov. Ahmadjon Anvarovning oyog'iga kontakt bor edi bu yerda adashmasam, qarang. Ammo to'pga birinchi bo'lib yetish degan gol yok, yok. Golsiz. Nahot ki şunçalik ko'p bo'lsa deb endigina o'ylab boshlagan edim. Bunyodkor muxlislarini Rasul Yo'ldoshev yo'llagan zarba noaniq ketmoqda. Yoxir Ilyosov top yo'nalishini topgan, ammo top darvozaga ham unga ham borib yetmagan. Noaniq zarba. Bugün İslam Kenjaboyev hamda Rasul zarba uchun imkoniyat Akbarda va yana boyagi ko'rinishmi? Javohir Ilyosov qoyil. Birda Akbarning zarbasi unchalik kuchli bo'lmasa-da, lekin aql bilan yo'naltirilgan. Zarba edi, ko'rishingiz mumkin. Ha. Yana uzatma jarima maydoni ichiga. Hafsalasiz bo'lib qolgandik-ku, ammo mayli. Voqealar rivojini ko'ramiz. Qarshi hujum 2-2, 3-2. Qizilqumda imkoniyat va hozir Suhrob Sultonov ko darvozada axir. Mana shu to'pdan so'ng hashtag challenge ehtimoli juda ham yuqori. Va shunday ham bo'ldi. Azasimov o'yinga yakun yasab beruvchi hashtagini chaldi. Qoldirilgan 8-chi tur uchrashuvi Navoiyda bo'lib o'tgan Qizilqum hamda Bunyodkor jamoalari o'rtasida bo'lib o'tdi. 2-0 hisobida Qizilqum futbolchilari g'alaba qozonib, ochkolar sonini 10 taga yetkazib, birinchi davrani g'alaba bilan yakunlamoqda.